AQShda saylovoldi mavsumi jadallashar ekan, prezident Joe Biden ish o'rinlarini yaratish, abort huquqini takomillashtirish, qurol xavfsizligini oshirish va demokratiyani himoyalash bo'yicha qilgan ishlari bilan maqtanmoqda. İkinci muddatga saylanish ilinjidagi prezident makon va auditoriyaga mos murojaatlar bilan chiqmoqda. Filadelfiyada o't o'chiruvchilar bilan so'zlashar ekan, Biden soha xodimlari uning uyini yong'indan saqlab qolganiga urg'u berdi. Respublikachi tanqidchilari qarshisida esa e'tiborni ekologik xavfsiz ish o'rinlari yaratilganiga qaratdi. Biz Kongressning respublikachi vakili Lauren Robert okrugida tarixiy investitsiyalar shohidimiz. She's one of the leaders of this extreme Qonunchi boshqa respublikachi safdoshlari kabi ish o'rinlarini yaratish uchun sarmoya ajratishga qarshi ovoz bergan edi, dedi Biden. Amaldagi rahbar noyabr oyida o'tish kutilayotgan saylovda ehtimoliy raqibi mamlakatning sobiq prezidenti Donald Trumpni yengishiga ishonmoqda. Muxbirning demokratlar orasida sizdan boshqa Trumpni yengishga qodiri bormi degan savoliga "50tacha bor, lekin uni o'zim mag'lub etaman" deb javob qildi Biden. AQSh saylovchilari uchun raqamlar ahamiyatli. Iqtisodiy ko'rsatkichlar bir muammo bo'lsa, Biden ma'muriyati o'zgartira olmaydigan raqam, prezidentning yoshi yana bir muammo. 81 yoshli Biden Trumpdan 4 yosh katta. U eng keksa yoshda Oq uyda rahbarlik qilgan Ronald Reagandan ham 5 yoshga katta rahbar. Bu Biden imkoniyatlarini zaiflashtiradi. Trump esa beqaror shtatlarni o'ziga og'dirmoqda. Saylovchilar ikki nomzodning ham yoshidan mamnun emas. Endi qariyalar jangining ikkinchi raundini tomosha qilamizmi degan e'tirozlar bot-bot yangramoqda, deydi ekspert. Round 2, neither of them spring chickens. Jinoiy ayblovlar bilan yuzlashgan Trump sud bahonasida saylovoldi bayonotlarini e'lon qilib oldi. Trump prezidentlik davrida narxlar past bo'lgani, yaqin sharqda urush bo'lmagani, Rossiya Ukrainaga hujum qilmagani, Xitoy hozirgiday qudratli bo'lmaganini aytib, hissiyotlar bilan o'ynashmoqda, deydi Smith. Biden saylovoldi uchrashuvlarida Trumpni tanqid qilar ekan, uning diktatorlikka tayyorligiga doir so'zlariga urg'u berdi. Oq uy Amerika ovozi bilan muloqotda talqin xato ekanini bildirdi. Vakolatingizdan foydalanib hech kimdan qasd olmaslikka va'da berasizmi degan savolga Trump birinchi kunni hisobga olmaganda ha, shu kuni AQSh Meksika chegarasini yopaman deb javob berdi. Amerikaliklar har ikki prezident boshqaruvini ham ko'rgan, tahlil qilgan va o'z bahosiga ega. Trump o'z partiyasidan yakuniy nomzodga aylansa, raqiblar ikkinchi bor kuch sinashadi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.